Kecha Tojikistonda bo'lgan Emomali Rahmonov turnirini mutlaq g'olib 90 kilo g'olib bo'ldingmi? Maladez. Og'aylar, eshitinglar. Kitobdan O'zbekiston chempioni Jaloliddin Polvon Samarqanddan Erkin Qozoqov kechagina Tojikistonda bo'lgan Emomali Rahmonov turnirini 90 kilo mutlaq g'olibi. Bularni zoti. Qani, bas. Bir toy. Samakamni nomidan X4 Samsungchi hamma taniydi, mashhur Samakam. 1 million so'm to'yxonadan. Xudo xabolingni bersin. Hayda, chori palon qaraysiz. Hayda, chori palon. Qoja aka, o'ting. Bir toy Samakamni nomidan to'yxonadan 1 million so'm. Xudo xabolingni bersin. O'rtaga olishtiring. Allohga bersin. Jalol polvon ham, Erkin polvon ham. Har ko'rsam. Mart bo'lib olaman. Bir xil ekalang ekan. Ko'rsam. Omadini bersin mana. Erkin polvonni ham, Jalol polvonni ham. Ikkalasi ham yosh polvonlar. Bugun 3-chi tovoqqa kurashyapti ikkalasi. 500 ming so'm Rustam polvon qara. Yorqin o'z YouTube kanalidan uzoqlashmaysizlar do'stlar. 5 kun yorqin bayramali nishonlik. Ikkalasini vosita 500 ming so'm. Hayda. Xudo xohlaydi. Gulxon polvon qara. Chori polvon qarang. Abdi polvon nima bo'lyapti? Jasga nima gap? Bu senga babari pivo emas anavi. Samarani oldidagi. Mazza qilib devonni yotadigan joy emas bu. Yo'l olasizlar, ketsin. Mana chiroyli profesorlar. Hamashi rahim. Sudya, qanday bo'lyapti kurash? Aytib yuborsangiz, ma'lumot berib. Kurash zo'r, Sherali to'z zo'r kurashganda shuning zo'r bo'ladi. Omma sizga ham. Qanchaga? Bekzod palon. Olishtiring emay. E bular kutib o'tiraman ke xato bo'ladi. Maladez, chori polvon, qaray zo'rligin. Xo'ja aka, maladez. Torat ibodatda aka, maladez. Aytib olamiz. Ko'rishib olamiz. Davay, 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 davay. Braskoy, braskoy kurashamiz, davay. Mash polvonlar, mana 3-chi tovoq Erkin Qozoqov. Birinchi, ikkinchi tovoqlar nor tuyalarga olishadi, faqat o'shalar olsa. O'shalar tomosha qilamiz. Bo'ldi, sen ham qurib ketma, qarayni top. Ha, kel. Navoiydan Shahzod polvon, Mirishkor pomiqdan Jasur polvon, Rustam polvon qurib ketmasin, 200 ming so'm zotini. Hayda. Ko'rishib olamiz. Mart bo'lamiz. Lekin og'aynilar, polvonlar, faqat xafa bo'lmaysizlar. Sodiq polvon, Xo'ja aka, Abdi polvon, Bekzod polvon, Ashka polvon, Ulxon polvon. Qulog'laringga qo'yib qo'ying, og'aynilar. Anvar akamni istagi, talabini bajo keltiramiz. Xafa bo'lasizlarmi, yo'qmi? Nechaga bir so'm pul yo'q, suv chiqmasa pul berilmaydi. Bir qarsa husayn. Kim bu ishdan qat'iy nazar yo'q, halol qilib olasan, olib ketasan. Qara Alxon.
Sadik Polvon, Bobur Polvon ham Misha Polvonniki nima bo'lyapti? Bo'ldi. Qaysi? Erkin qozoq kuzi kurashdi. Ha. Ha. Ol Jalol vatka. Qayerdan u vatkam? Bahodir aka, vayan qilmagan. Qayerdaligini bilmaymiz. 300 ming so'm zo'r. Erkin qozoq qipti ustiga. Alon, alon. Erkin qozoq qipti ustiga. 300 ming. Notini berishadi. Samarqandning nomidan bir to'y to'yxonadan 1 million nima Vayinkum akamning nomidan 300 ming Bahodir akam Vayinkum akam nomidan 300 ming. To'rt qo'l Mansur polvon bilan sog' polvon. Bo'ldi. Hech kim xafa bo'lib ketmaydi, gap yo'q. Hech kimni haqqi xafa bo'lishdi. Endi bo'ladi do'stim polvon. Ertaga olchasiz, ikkita joyga. Hamma Rustam polvonniki bo'ladi. Siz birrami ko'rsamay ketasiz. Ikkita to'y bor-da zo'r. Siz u yoqqa bo'lasiz. Hamma men Rustam aka, mashhur Rustam aka. Ko'rsamay bo'ladi. Kim olsun? İki olsun. Al bir tane daha olsun. İki olsun. Tamam ağam gitti. Bunu da şart. Bo'ldi, ikkalasi ham o'tirsin. Sog' bo'linglar. Bunaqasi bo'lmagan. Bunaqasi bo'lmaydi. Odamlar endi to'y qilishga qiziqadi. Keyin davay, davay deb to'y qilaman deydi. To'g'risi. Nima? Oting. Hisobdan Diyor polvon. Surxondaryodan Xibiyon polvon. Sadik polvon. To'yxonada 200 ming xudo qoling bo'lsin. Qarang. Xudo xolosa mana kurashimiz ham qizigandan qiziyapti do'stlar. Ikkala polvonga ham bali shilik qilamiz. Ikkalasidan xudo xolini bersin. Yaxshi kurashyapmiz. Hilolni o'z YouTube kanalidan ham uzoqlashmaysizlar. Qo'ldan kelgancha like bosasizlar. Bugun mana sizlar uchun mehnat qilyapmiz qo'ldan kelgancha. Bo'ldi. Ya, qo'ltoylab olaylik, qo'ltoylab olaylik. Bo'ldi, polvon. Halol harobi. Bo'ldi, Ashka aka o'tirsinlar, polvon. Mansur aka o'tiring. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, o'tiringlar. Endi makol aytdiman, makol yuzini kesishlari qilib ket. Bo'ldi, o'tdi. Polvon ona bir hurmat qilish kerak. O'ynaydi. Nima bo'ldi? Qarta qala nima bo'ldi? Bekor, olish. Maladis. Aka mana.
Hey, otasiga rahmat. Halol. Halol, bunaqasi bo'lmagan. 200 ming zoti bekor. 250 ming zotini bering. Ke. 50 ming so'm qo'shib ber. O'tir, o'tir. Tur, Anora aka, sal qaytaylik. 250 ming zotini ber. Hozir aka, siz sabr qilib turing, birinchi. O'tadi aka. Ashka aka. O'tadi aka. Xafa bo'lyapti xalq. Necha qil, nima? Dam olasizlar. Master Polvon damni oling. Ertaga yangi bozorda bir kama savzi bilan ko'ray. Savzi chiqmasin, siz savzingiz bo'lsin, shu 100 dollar ziyod pul toping. Omadingiz bersin. Omin Master Polvon ham ishiga omad beringlar. O, akalar, sal chetroq turingizlar. O'ting. O'tiringlar endi, nima qilasizlar endi? Bo'ldi-da endi, nima qilinglar, o? Ey, polvonlar, o'zingni hurmatingni, izzatingni xor qilma. Anvar akam aytgan to'yni egasi, men bir aytuvchi odamman, elchi odamman. Men suv chiqarsam pul olaman, suv chiqarmasam pul olmayman degan. Hech yerda kelmaydi. Hayda! Qozoq qutti g'alaba qozondi. Jalol Polvon keling. Samaka! Samaka, qani Samaka? Ariq, ariq qozib bersa pul oladi. Mana ko'rding halol. Samakamni zotini olib keling. Og'aynilar, bir to'y 1 million. Shu Polvon uchun Xudo rahmatli Komil Polvon akasi, Jamol Polvon 100 dollar to'yxonaga keldi yo'l. Mana 100 ming. Samakamni zotini olib keling. Qo'ying kum akam. O, maladez aka. Bo'ldi. Og'aynilar, bir to'y Samakamni nomidan 1 million so'm. Qoz akam Samarqand Qozakamni nomidan, Vayinkomni nomidan 300 mingni kitoblik Jalol Polvon oldi. Bering. Tabriklaymiz og'a. Senga ko'p zotlar, toylar, tuyalar ayirir. Omadingni bersin. Ol, yetala. Jalol.